Hayot oq va qora klavishlardan iborat pianino. Oq klavishlar muhabbat va baxt. Qoralari esa g'am va dard. Biz hayot musiqasini eshitishimiz uchun oq klavishni ham, qora klavishni ham bosib o'tishga majburmiz. Musiqa chiroyli bo'lish uchun faqatgina oq klavishlarning o'zi yetarli emas. Hayotimiz chiroyli va mazmunli bo'lish uchun ham faqatgina baxt va muhabbatning o'zi yetarli emas. G'am va dard Alloh tomonidan beriladi. Nimaga? Biz hayotning mazmunli musiqasini eshitishimiz uchun. Shunday ekan, sira qayg'urmang.